gazni bosib qo'yapti. Shu boyagi birovni shuni buzib ketib qo'yapti darvozasi. Boyagi ikkita ayol kapot ustida ketib qolgan. Oyoqlari uzilib ketdi. O'shanga bir ozgina bo'lsa ham shuncha qilib ba'zi aylanib qo'ysa bo'lmaydi. Siz ham endi mana siz aytganingiz qiladi. Gaylar kelsa, odamlar, dokumentivlar, boshqalar gaylar keldi, mayli hozir meni eshitgan yomon ko'rib o'tirishi mumkin. Lekin o'sha dokumentiv yosh bolalar minib turgan mashinalarni ogohlantiryapmiz-da, gay keldi, chiqmaydi. Bu betdagi mana kecha nechinchi sahvoz dedik mana? Bayotda bo'lyapti. Bayotda mana 7-sinf bola odam urib ketyapti-da. Mashinaga rolga o'tirib odam urib ketib, mana odam urish oqibatida ikkita ayol nobud bo'lyapti, vafot etyapti. Qarang, buni biz yomon ko'rinamiz deb aytmay yuraversak, boshqa qilsak, shuning uchun e'tiborli bo'laylik. Mana gay xodimlarini ham chaqirganmiz. Shu masala bo'yicha gaplashyapmiz hozir. Ko'targanda ayniqsa shu yosh bolalardan saylangan, siz o'zingiz eski shanosiz. Shu voyaga yetmagan 6-sinf, 7-sinf bolalar bo'lmasin. Mayli hozir misol uchun kategoriya ololmaydi, chunki pravaga o'qish kerak, harakatga ko'ra, nomer olish kerak 2 millionga. Mayli misol uchun avtobusga boshqa uchun kelmaydi sizlarga. Agar 6-sinf, maktabga keladi mana. Unga qiziqib yana bittasi minayapti, ikkinchisi uchinchisiga qiziqyapti, menga ham olib bering deydi. Mana shu narsalar kelib chiqadi, hamma narsa. Ayniqsa skuter hozir bizda shu mashina bermasa ham bo'lmagan. Lekin skuter ko'p. Bizda shu ko'p-da. Ha. Birinchidan yig'ilsa o'zi mayli bo'ladi. Bir joyga sinadi ham bo'lmaydi, bo'ladi, yitiladi. Ularga mana siz o'zingiz mana YouTube kanalingiz bor. Shuni bir ogohlantirsangiz. Chunki bu yerga kelib siz bolangiz esa ertaga mendan xafa bo'lasiz. To'g'risi bir joydagi odamimiz bo'lmagan. Lekin siz gapirsangiz, siz misol uchun buni to'g'ri tushuntirsangiz, shunda ha. To'xtatib aytyapman. Yo'q, bu bola ko'rinishda bo'ladi. Sen maylimi? Siz o'tyapsan. Sen esa bo'ladi. Nima berdingsan? Uni nega sotyapsan? Shunaqa, sen boyagidek tushunmovchilik boshqa bo'lyapti. Men ertaga boshqa o'sha matbuot xizmatini chaqirsam, ular besmashani qilib ketadi. Bu agar vakolatingiz hozir bitta video qilsin-da, meni ogohlantirdi. Qo'y, kerak emas degan narsani qilsa, ertaga ham o'zimizga birinchi o'rinda. Chunki ertaga shu bola bir narsa qiladigan bo'lsa, meni ham chaqiradi. Nega qaramagansan? Nega shularga deydi, sen protokol yozganingda deydi. Shu narsa bo'lmas degan savolni qo'yadi birinchi o'rinda. Bir joydagi odammiz, bitta farzand uchun, bitta ota-ona uchun hammamiz javobgarmiz-da. U menga qaramaydi, meni qandashimiz, meni tanishimizmi, hammamiz javobgarmiz. Hozir uni bog'chadan o'tib turganda, ayniqsa katta yo'ldan bu betga o'tib turganda ham ehtiyot bo'lish kerak. Juda ko'p yosh bola velosipedda ham mashinaga qaramay o'tib ketish holatlarini guvoh bo'lib qolyapmiz. Aka 9 marta respublikaga yozdim. Shu svetofor qo'yish uchun. Ha. Endi bu svetoforni qo'ygandan keyin miyasi yo'q dedi. Mana ko'rsiz, haqiqat bir yil miyasi yo'q, faqat turibdi svetofor, lekin ishlamaydi. Boraman, rasmga olaman, raport yozaman, sababi boyagi o'sha aqlli svetofor qo'yib beringlar, shuni bossin. 90% ga bo'lsa ham so'zing o'sha svetoforda bola qo'ysa, birinchi o'rinda o'zi uchun o'tadi. Falaslar chizdiraman ertaga Alloh xolos mana kunlar qoldi, har oy, har 3 oyda falas chizdiryapman. Sababi o'sha peshxod o'tadigan joydan o'tsa, o'sha bola sog'-salomat maktabga borib kelsa, hammamizga yutimiz shu. hozir bir odamni mana o'zi bir erkalatib beradi, olib qochib ketgan farzand uni mingandan keyin xudo ko'rsatmasa bo'ladi. Bir narsa bo'lsa o'ziga jabr, shu otadan. Hozir hazil emas. Bitta oddiy misol uchun shamollash kasalligini davolanishi bari mablag'ga bog'liq. Ertaga o'ziga zararda. Biz ko'pchilikka tushuntiryapmiz ko'cha-ko'yda. Ha, endi baribir ancha oldingda ancha kamayib qoldi, lekin bor bitadi. Endi mana misol nimada rais bor, siz ham ishlagansiz, yoshingizda siz buni bolangga aytsangiz qiladi-da. Men misol uchun hozir Ilhomga aytsam, o'rtoq, to'g'ri tushunishi mumkin. Lekin ko'p odam to'g'ri tushunadi. Aslida o'zini foydasi. Ha, lekin o'zini foydasi shu bolasiga berilmasa, o'zi o'tib haydasi. Misol uchun hozir mahalla tizimidan 19 ga boradi, 19 ga esa. Kunga bo'lmasa oyda 4 ta 5 ta skuter avtomat qiladi. Bunaqa ko'pdan jarmasini skuterga. Lekin men hozir kelib qo'yaganda, yo ulamagan narsa bo'lsa ham qilmayman, chunki ko'chadagi odammiz. Ertaga ko'zga tushadi. Hech kimgacha seni baylab bermaydi. Просто to'g'ri shuni. Savxozda misol uchun 100 so'm askoch bo'lsa, 70 tasini taklif yo'q. Yutugilar bo'lsa, men ko'rsam aytaman, qo'y tegma shu tirikchilik.